50 000 yutib olishinglar mumkin. 10 ta qiz kerak bizga. Kelinglar, qizlar, o'ynaysizlarmi? Keling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 ta qiz yana. 8. Ikkita qiz. Ikkita qiz, kelinglar. Ikkita qiz. Ana yana 9 ta, yana bitta. Kim o'ynaydi? Ana bo'ldi, 10 ta bo'ldi. Qizlar, aniq 50 ming beriladi. Zon zon ziki o'ynaysizlar hammanglar. Oxirida qolgan bitta odamga 50 ming beraman. Boshlaymizmi? Ketdi. Muzikani chiqaring. Ketdi. 1, 2, 3. Muzika. Hay, aytinglar. Zon, zon, ziki. Zon, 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 ziki. Bakinglar, ha, baraka. Zon, zon, ziki. Ha, bitta baraka. Zon, zon, ziki. Ha, yana baraka. Zon, zon, ziki. Ha, bitta, ikkita baraka, yana ikkita baraka. Yori bilan bor. Zon, zon, ziki. Ha, bitta. Zon, zon, ziki. Va, bular. Zon, zon, ziki. Yo'q, bular bor. Zon, zon, ziki. Va, zon, zon, ziki. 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 Ya, to'xtanglar. Chiqadi kimlar? Kimni chiqadi? Ha, ha. Ha, chiqib ketadi. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Va, va, va. Boshqa qil. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. To'xta, ha, bitta bular bor. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Ha, zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Давай, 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 o'ynaylik. Kim o'ynaydi? Mana to'rtta bular tursin, to'rtta turinglar. Ha, mayli. Ha, ha, ha. Ya, nechta odam chiqib ketdi? Ya, ko'rmadim. Shunaqa bo'ldimi? Bo'ldi, o'ynaylik. Va, buni aytdilar. Mana, pasaytirib turing. Ismingiz nima? Maftuna. Mana ham singlimning ismi Maftuna. 50 ming yutib oldilar. Mana sizga 50 ming bayramli. Yaxshi kunlarga ishlating. Bitiruvchilarga tilagingiz. Bitirmagandan keyin aytaman. Ha, bitirib olgandan keyin mayli, omad.